Quvvating huzur baxsh etar, dillarga zavq berib oltin kuz, alvon rangda atrof daraxtlar, yoqut kabi jilva sochding kuz, xazonlardan maysalar uzra, go'yo alvon gilam to'shading, xirom etding shamollar birla, yomg'irlardan bo'ldi to'shaging. Yoqut kuzim, xayr yaxshi qol, izg'irinli kunlar kelmoqda, hosillaring biram bo'ldi mo'l, qish ham senga havas qilmoqda. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kanalimizga xush kelibsiz aziz muxlislar. Bu yoqut kabi tovlanib turgan kuz tarovati Sent-Lyus shahridagi kuz edi. Bu yerda qariyb juda ko'p daraxtlar qizil rangda, kuz faslida qizil rangga kiradi. Yoqut kabi tovlanib turadi. Ana shunday ajoyib kuz tarovati bilan xayrlashmoqdamiz. Qish yaqinlashib kelyapti. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.